davom etadi bir nechta viloyatlarga qatnovi yo'lga qo'yilgan yuqori tezlikda harakatlanuvchi afrosiyob elektropoyezdlarning soz va bexatar harakatlanishi uchun mazkur ulovlarga xizmat ko'rsatish markazi tashkil etilgan zamonaviy depo faoliyati bilan yaqindan tanishish doir doiradagi mutaxassislar bilan muloqot qilish va ushbu markaz imkoniyatlari bilan bevosita tanishish maqsadida press tur tashkil etildi biz hozir ko'rib turganingizdek o'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli yuqori tezlikda harakatlanuvchi afrosiyob elektro poyezdlarga servis xizmat ko'rsatish markazidamiz bu markaz ikki ming o'n sakkizinchi yilda tashkil topgan bo'lib markaz ispaniyaning potentsalgo kompaniyasi bilan hamkorlikda o'z ish faoliyatini olib bormoqda ushbu markazga zarur bo'lgan zamonaviy jihoz va uskunalar hamda sovutish tizimi o'rnatilgan markazning yuragi hisoblangan poyezdlar harakatini onlayn monitoring qilish dispetcherlik bo'limi ham faoliyat yuritmoqda undan tashqari yuqori tezlikda harakatlan hpoyezdlarni boshqarish uchun mashinistlar va ularning yordamchilarini tayyorlash markazi ham tashkil etilgan hozirgi kunga kelib o'zbekistonimizda yuqori tezlikdagi oltita poyezdlarimiz mavjud poyezdlarimiz reysdan kelgan mahal to'liq tekshiriladi qaytadan keyin reysga tayyorlanadi undan tashqari bu yerda yuzdan ortiq mutaxassis ishlashadi reysdan kelgan mahal bo'lgan muammolar albatta yechiladi bu yerdagi bo'gan tomonidan tekshiriladi va yo'lga soz holda jo'natiladi o'zbekiston respublikasi global high speed train highreytingiga kiritilib yuqori tezlikdagi temir yo'l infratuzilmasiga ega bo'lgan dunyoning yigirmata mamlakatlari ro'yxatidan joy olgan markaziy osiyoning yagona mamlakati hisoblanadi hozirda markazda ispaniyaning patent patentstalgo kompaniyasining o'ttiz to'qqiz nafar mutaxassislari faoliyat yuritadi aquí en ikki ming 2019 to'qqizinchi yilda bu yerga kelganman 3 yildan oshiq vaqt davomida o'zbekistonda ishlab kelmoqdaman biz bu poyezdlarga texnik xizmat ko'rsatamiz poyezd juda mustahkam materialdan yasalgan va u ispaniyada sinovdan o'tkazilgan juda ishonchli boshqa poyezdlarga nisbatan afzalligi poyezd ko'zuvi pastroqda joylashgan va bu passajirlarga poyezdga to'g'ridan to'g'ri hech qanday qo'shimcha zina poyalarsiz chiqishga qulaylik yaratadi yana bir qulayligi poyezdimiz elektr energiyasini kam sarflaydi shu kabi jihatlarni e'tiborga olgan holda o'zbekiston aynan shu talgo poyezdlarini sotib olishga qaror qilgan markaz bundan keyingi faoliyati davomida yurtimizda yo'lovchi poyezd qatnovlarini yanada rivojlantirish va yangi temir yo'l liniyalarini elektrlashtirish bilan bog'liq istiqbolli loyihalardan biri buxoro urganch xiva yo'nalishida ham yuqori tezlikda poyezdlar harakatini tashkil etishni rejalashtirgan